Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Yana bir bor Sardorbek YouTube kanalida traktor narxlarining navbatdagi qismida ko'rib turganimdan xursandman. 22 dekabr haftaning chorshanba kuni bilan ajoyib roliklarni chiqarishda davom etamiz. Like bilan qo'llab turasiz do'stlar. Har bir like bosayotgan obunachimizga rahmat. Endi ko'plar like bosyapti, lekin obuna bo'lmayapti. Ekranda o'ng tomondagi qizil rangdagi podpisasiyadagi tugmachasi bor, ana shuni bitta bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan har kungi yangi roliklarni ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'larsiz. Eski chiqqan, masalan, 2-3 oy oldin chiqqan video roliklarni yoki 1-2 hafta oldin chiqqan video roliklarni ko'rib egalariga, ya'ni o'sha texnikalarga egalariga qo'ng'iroq qilmay, chunki u texnikalar sotilib ketgan o'zi. Qurg'idan qo'rqib bezovta qilganingiz qoladi. Shu har kungi yangi rolikni ko'rib borishingizni maslahat qilaman. O'zingizga kerakli texnikani topasiz. Like bilan qo'llab turinglar. Biz esa boshladik. Bugungi rolik ham ajoyib traktor narxlari bo'ladi. Boshladik do'stlar. Assalomu alaykum. Soxsa internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Bujadik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi, mana bu yumuzi traktor so'raganlar ham ko'p edi. Ham bugun yumuzi TTZ, MTZ, T28, T40 hammasidan ko'rsatamiz. Mana bu birinchi yumuzi bilan boshlaymiz xullas. 91 yili traktor Toshkentda. Toshkent viloyatida hamma narsasi bor, komplekt qo'shimcha apparaturasi bilan birgalikda sotiladi, qo'shimcha agregatlari bilan birgalikda. Ko'rasizlar, nahadu deyilmoqda. Traktorning xarajatlari yo'q ekan. 60 million so'm savdosi bor, kelishtirib beriladi, kami bor, hech kim meni aytgan narxiga sotmaydi. Do'stlar, xullas aloqaga chiqib, narxlarni kelishtirib, savdosini qilaveringlar. Ajoyib texnika. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Navbatdagi traktor bilan davom etamiz. Ko'rasizlar, bu traktor Surxondaryo viloyati Angor tumanida deyilmoqda. 1989 yili komplekt nahadu deyilmoqda. Motor hadovlar, motor korobka, balon, kamtiliklar yo'q deyilmoqda, yurib turibdi, dehqonning texnikasi deyilmoqda. Ko'ringlarchi do'stlar, shunday texnika T28 4 kolsoligidan qidirganlar bo'lsa, o'rta sasta yana xullas. 35 million so'm narxi savdosi bor. Akamiz nomerini ekranda qo'yaman, qiziqqanlar aloqaga chiqib, qo'shimcha ma'lumotlarni olib, iloji bo'lsa borib ko'rib savdosini qilaverasizlar. Marhamat. Ko'ringlarchi, T40 ishqibozlar uchun, T40 so'raganlar uchun 1990 yildagi ideal sostenadagi T40 balonlar yangi, ikkita orqa balon yangi deyilmoqda, motor korobkalari zo'r. Sho'rchi tumanida siroshni sotilayotgan. 43 million so'm akalarimiz narxini so'rayapti. Endi buni ham savdosi bor, kelishtirib beradi. Realni pul sanaydigan xaridor kerak. Ekranda xullas nomerlarni qo'yaman, aloqaga chiqib savdosini qilinglar. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Navbatdagi traktor Yumuzi traktor ekan, yana bittasi 1991 yil Yumuzini yili Muzrabot tumanida. Xo'p, Yumuzi Atidor remontdan qilingan, puligi bilan birgalikda kamchiliklari yo'q, super salon deyilmoqda. Muzrabot tumani xullas siroshni sotiladi. Ko'rasizlar, qiziqqanlar, xaridorlar bo'lsa 65 million so'm narxi so'ralyapti. Endi kami bor, kelishtirib beriladi. Endi bu ham hech kim aytgan narxiga sotmaydi. Ekranda nomerlar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdosini qiling. Marhamat. Davom etamiz. Yangiroq, yili yangiroq, remonti yaxshiroq bo'lgandan so'raganlar uchun 1996 yilda mana bu traktor, Belarus traktorini ko'ringlarchi. Hozirda Sherobod tumanida ekan. Barcha kapital, ya'ni pul rasxodlari qilib chiqilgan, balonlar, motor korobkalar yaxshi deyilmoqda. Ekranda sizlar chakalda rasmlar ham o'tadi, ko'rib baho berasizlar. Buni narxi egalar tomonidan 54 million so'm so'ralyapti, kami bor, savdosi bor. Ekranda xullas nomerlarni qoldiraman, qiziqqanlar aloqaga chiqib savdosini qilinglar. Marhamat obunachilar, ko'ringlar. Davom etamiz. TTC ishqibozlari uchun Belarus TTC 80 deyilmoqda, 2007 kultivatsiyasi bilan birgalikda sotilayotgan. Quyichirchiq tumanida hozirda trichka setkasi bilan chizili kultivator bilan birgalikda sotiladi. Komplekt, mana traktor so'raganlar bormidi?
Dehqon texnikasi haqiqiy xarajatlari yo'q, yurib turibdi deyilmoqda. Ko'rasizlar, sizlar chakaldagi ekranda ko'rinib turibdi. 64 million so'm komplekt narxi so'ralyapti, kelishtirib beriladi. Savdosi bor, xullas. Obunachilar, aloqaga chiqasizlar. Marhamat, ko'ringlar. Navbatdagi yana bitta T40ni ko'ramiz. 1998 ushbu ekranda ko'rib turgan T40 traktori Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida. O, Qashqadaryolik obunachilarimiz ham anchagina borib ko'rishlaring yoki egalardan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Trichkalar bilan birgalikda sotilayotgan. Hakamiz narxini 24 million so'm so'rayaptilar, kelishtirib beriladi. Ekranda nomerlar xullas, aloqaga chiqinglar, savdosini qilinglar. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Navbatdagi traktorimiz T28. Davom etamiz do'stlar. Like bilan qo'llab turgan hammaga rahmat. Erinmasdan bizga o'sha vaqtini ajratib kommentariy yozadigan obunachilarimiz bor. O'shalarga ham hammasiga rahmat. Xo'p, T28 1986 Sherobod tumanida. Xarajatlari yo'q. Orqada oldi balo, ikkita orqa katta baloni yangi deyilmoqda. Ishchi holatda xullas ishlab turibdi. Traktorga ko'rib baho berasizlar. 25 million so'm. Narxi so'ralyapti, kami bor, kelishtirib beriladi bu ham. Savdosi bor. Ekranda nomerlar xullas, aloqaga chiqasizlar, qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdosini qiling, marhamat. Navbatdagi T28 komplekt endi juda ham ko'p buni agregatlari, qo'shimcha o'zi bilan komplektatsiyasi narsalari bor ekan. Barcha ma'lumotlarni egalaridan olaverasizlar. Navoiy viloyatida Chezil, Kpin, Juya, kichkina xullas yana nima mayda kichuydi narsalar ko'payganda xullas sizlar shaklda rasmlar o'tadi ko'rasizlar qiziqqanlar uchun marhamat xuddi mana shunday anchadan beri yotgan traktor so'raganlar 23 million so'm narxi so'ralyapti kelishtirib beriladi savdosi bor buni ham aloqaga chiqasizlar ekranizda nomerlar xullas egasini qo'shimcha ma'lumotlarni olaveringlar bexijolat marhamat do'stlar ko'ringlar Davom etamiz do'stlar. 1996 yilda ishlab chiqarilgan Belarus MTZ bilan davom etamiz. Ishtixon tumanida deyilmoqda. Motor korobka zadnimoz zo'r. Puluk chizil bor, aybi yo'q, ishga tayyor. Faqatgina olib ishlatasiz. Nahadu deyilmoqda. Marhamat, komplekt MTZ so'raganlar uchun yana bittasi. Xo'p, egalar tomonidan 56 million so'm narx so'ralmoqda do'stlar. Kelishtirib beriladi, savdosini qilasizlar. Ekranda nomerlar shu o'rtada. Yana bir narsani iltimos qilib qolaman. Video roliklarimizni yangi chiqqanlarini ko'ringlar. Buning uchun nima deydi? Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lasizlar, qo'ng'iroqchani yoqasizlar. Ekranda o'ng tomonda podpisatsiya qizil rangda turibdi. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, chiqib turgan bo'lar. O'shani ustiga bitta bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, kunlik har kun chiqqan roliklarimiz sizga o'sha uydamlikni, ya'ni xabar bo'lib ko'rinishda yetib boradi. Ancha eski roliklarni ko'rgan bo'lsangiz, u texnikalar sotilib ketgan bo'lishi mumkin. Shu narsalarga e'tibor qilasizlar. Bugungi rolikni tugatamiz do'stlar. Xayr, keyingi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar. Sog' salomat bo'ling.